4 may, haftaning yakshanba kuni Sergeli moshina bozorida Jigulilar qatoridan Kamol aka bilamiz. 2600 dollar. 2600 ga Jiguli. Bor, по-любому siyla beriladi narxida. Moshina butun, gaz, 06 motor, tayyor holatdagi 2600, yana siyla beriladi. Bir 200-300 o'tib bersa kerak. Shumkala bo'lgan gen beradi. Bitta narsa minus shu, minus geni yo'q ekanda. Olib sotib qolishadi. Ha, shu hozirgi paytda shunaqa, lekin baribircha odam ko'nglini xotirjam qilish uchun O'zi olib nomida sotib bo'ladi. qolsa, ha, nomida bo'lsa tinch uxlaydi. Ertaga egasiga bir balo bo'lib qolsa, bilib bo'lmaydi, moshina kuyib ketib qolishi mumkin shuncha pulga olingan narsa. Nomeri 97lik 407 32 32 nomeriga aloqaga Hech chiqaverasiz. Bemalol egalardan to'liq ma'lumot olib, baraka qilsanglar bo'ladi. Arzonchiroq bo'lsa. Sizlar mashina 20 marta Shu 1,5, 95. Nechi pul berib yuboryapsiz? 1000ga berib yuboring, gazi bilan ekan, mazza qilsin odam. Men ham bering. Стоящий olaman, sizga odamimiz beraveramiz. 1000ga berib yuborar ekanlar. 1000 dollar yaxshi ekan. Kim beradi? 03 motor. Tayyor mana. 1000 dollarga. Hozir undan ham arzonlarni ko'rsatamiz. Telefon nomeri 97. 97 178 41 42. Egalariga aloqa chiqasizlar. 07 yili baland, arzonchiroq olganlar uchun mana tayyor. Nomeri yaxshi nomer ekan. Bemalol aloqa chiqsanglar bo'ladi. Agar родной ni olsangiz, yili nechi yil buni? 95, краска родной. Keling. Родной краска. Родной, родной. Родной. Nechi pul? 3700 so'rayapti. 3700 deyishyapti, temir metan gazi пробег i. 3700 dollar. Hozir kommentariyada so'kib yuborishmasin. Endi yaxshi mashina yaxshi pul turadi. Shunday. Родной краска dagi nomer beringlar, keyin beriladi. Telefon nomeringiz? 94. 94lik 668. 668 8 10. 18 10 nomeriga aloqaga chiqib, bemalol egalaridan to'liq ma'lumot olsanglar bo'ladi. Boshida qanaqa mashina ko'rsatgan bo'lsak, yana o'rtasida yana 600 dollarga to'lov. 600 dollarga. 600 dollar. Hali o'tgandim nomer. 70 78 midi buninglar? Bu ham 600. Ha, 79 ekan. 79 600 dollar. Qalay? Чётко. Yaxshimi? Yaxshi. Hamma odamlar bor, bundoq xalq bor. Oy, mana. Kelishadi, ko'rishadi, qarab yana yem berasizmi bunga? Gen ham beriladi. Ginam beradi. Bitta manman. Motor ozgina bor. Ha, endi 600 dollarga nima xohlashadi? Endi osmonda oy olib bermaymiz, a. Telefon nomeringizni bering. Telefon nomer. Ya, taniqli bo'lib ketib qolmang. 99 301 64 49. 64 49 nomeriga aloqaga chiqasizlar. Egalardan to'liq ma'lumot 600 dollarga. Jiguli. Bu lat nimaga ko'p olib bunaqa ekan? To'xta. Boshlandi. Nechi pul bu? 1400. Kelishtiring, 600 dollarlikdan bittada 1400 ga chiqib qolsa, cho'chib ketyapti odamlar. Mana anavi 600 dollar deyishdi. Yili nechi? 89. 89. Moshina benzinda. Nechi pul qilib berasiz? Genlar ichida. Ha, gen ichida 1400 dollar. 1400 gen ichida. Benzinda. Ana. Boshqa tushilmaydi. Ana, Bo'ladi. 1400 Boshqa geni ichida bo'lsa 1300 ga olasiz, nari beri u yoq bu yoq, ana sizlar 1400 ga. 06. Bundoq ko'rinadi. Оформление gen ichida dordinglar. Ha, xato qilib qo'yishdi katta. Uni nechi pul qilib berasiz? Kelishtirib beraman. 12 ming. Berishmaydi, ko'rdinglar. Nechi pulga berib yuborasiz? 1300 gen yo'q ekan, hazillashdi. Telefon nomer 95lik 096 85 45 nomeriga aloqa chiqib, egalaridan to'liq ma'lumot olasizlar. Telefon buni nechi pul do'st? 3,5 so'rovmi? 3,5, yili nechi? 2000 yil. 2000. Mashina butun. Moshina butun, tomdan past tepilgan. Ha. Mana shu tomda bo'lganki, hali yuk ortib bosh qilinmagan, og'ir yuk yurmagan bu. Tomida bagajlari bilan tayyor, 3,5 ming so'rayaptilar, gen berasiz. Telefon nomer. 90lik. Moshinani ham ko'rsatinglar, 90lik. Mani so'rayotibdi faqat. 90lik. 90lik. 315. 52. 52. Charchab qolishyapti. Quyosh og'irlik qilyapti, mana bu quyoshda endi mana shu devda yuraverasizlar, навес o'tdi, bemalol charchamasdan olaverasizlar. Bu yerda biz cho'lga tushib qolgandek bo'lasizlar. Chayqoq osti mana. Ha, Mashina xohlaganlar shu. Родной. To'rtta baloni yengil. Balon. Boshqa blogerlarga ham nom qolsin, endi naryoqda ham. Ular o'ylayman, o'zim emas. Mayli, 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 mayli. Hamma o'zini o'ylaydi deydi-yu. O'shaning uchun agar Shunaqa. videomiz yoqqan bo'lsa, kommentariyada o'zinglarning fikringlarni qoldiringlar. Qo'ldan kelgancha chiroyli video qilishga harakat qildik. Agar kam ko'sti bo'lsa, xafagarchilik bo'lmasa, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Подписка, layk bosib qo'yish esdan chiqmasin, главный si. To'g'rimi? Jigar deydi-yu. Mana shu yerda man bemalol kelaverasizlar, Toshkent Sergeli mashina bozori. Sergeli Rahmat kattakon, sog' bo'linglar, salomat Salomat bo'linglar. bo'linglar. Ye, ana she'r.